Вообще qo'rqish yo'q, tashlashamiz. Ronaldo bilan ham. Любой bilan. Tayyorgarlik zo'r. Xudo xohlasa, hamma tayyor. Hamma intilib bilan kutmoqda birinchi o'yinni. Xudo xohlasa, shu duo qilib tursalaring, yuzimiz yorug' bo'ladi. Kandidaturangizga qarshi borganlar, Avaz O'lmasaliyev tortmaydi deganlarga nima degan bo'lardi? Xudo xohlasa, shu o'yin bilan ko'rsatamiz endi mana shunaqa deganlarga. To'g'risi, hech kim kutmadi. Lekin o'zim ichimdan xohlab shu kutib yurgandim. Alhamdulillah, mana chaqirib olib chetga keldik. Xudo xohlasa, oxirigacha bosiladi. Kutgandim, oxirigacha kurashdim, Xudoga shukur. 26 aylanib joy oldim. Shu Kolumbiyani boshqa o'yinchilari, o'zingizni endi kutilmalaringiz qanaqa shunaqa o'yinchilarga qarshi o'ynash? To'g'risi, ha, ular ham bizga o'xshagan odam. А так вообще qo'rqish yo'q. Xudo xohlasa, chiqib tashlashamiz. Ronaldo bilan ham. Любой bilan.